Bizim kakamızda Tahir köçe var. Şol köçede bir kıza benim intizar. Eğrindeki köyünün boya. Termiz shahrining turkmanlaridan akajon bo'lin deya aytdi, yangi ochib berdik. Turkmancha qo'shiq aytdingiz ha? Turkmancha aytdi. Hurmatli onachilarimiz, turkmancha qo'shiqdan eshitdik mana. Like, podpiska qilishni unutmanglar. Mana bo'lin deya aytdini yangi qarib ochib berdim. Buyursin akajon. Yaxshi kunlik ishlating, aka. Salomat bo'lishga majbursizlar, mana bo'ling.